Assalomu alaykum. Chevrolet Lacetti Gentra to'rog'i. Bu avtomobil eng yaqin do'stimizdan avtomobili edi. Bizga kelgungacha ham Optra Fara bilan olgan ekan bu mashinani. Xo'p, Optra Farani narxini aytib o'tib ketamiz. Hozircha sotuvda 95 dollar. Mashina yangi bo'lsa, zaminga 80 dollarga almashtirib beramiz. O'rtacha narxi, ya'ni telefon qilsangiz, narxlar o'zgarib turishi mumkin. Balkim bir haftadan keyin telefon qilishingiz mumkin, balkim 2 haftadan keyin. O'sha kundagi narxlarni aytamiz. Hozir olinayotgan kundagi narxlarni aytib o'tkazamiz. Video kamera o'rnatilgan ekan, shu parkovka qilish uchun qulay bo'lgan kamera, oddiyroq o'rnatilgan. Buna kamerani iminni bunisi 35 dollar, to'liq obzor oladigani hozirgi kunda 65 dollar. Farani ustunovkasini ham aytib o'tishimiz kerak edi. Juda ko'pchilik kuzatadi, narxlarni so'rashadi, nimaga javob bermaysizlar narxlarga deb. Ana o'shaning uchun xudo xolisi bundan keyingi videolarda qo'yilgan narsani, mahsulotni narxi va o'rnatib berishini narxini aytib o'tamiz. Farani narxini yana bir marta qaytaramiz. 95 dollar sotuvda. Farani o'zi o'rnatib berishi 30 ming so'm. Kamerani video registratori zadni vitga o'rnatiladigan joyi bo'ladi. Monitori hozir salonga o'tirganda ko'rsatamiz. Bu narsani narxi hozir bu mashinada turgan 35 dollar, o'rnatib berishi 70 ming so'm. Tonirovka qilingan ekan, bizga yetsam bo'lgan bu ish. Tonirovka qilib berish narxi hozirgi kunda Gentra avtomobiliga tonirovkalari bilan birga 150 ming so'm. Saloniga kelsa, oldi farani og'roq olaylik bir to'la. Oldiga o'sha ko'pchiligi yoqadigan davlat xizmatida ishlaydigan odamlar ham aslan noy, mana mana shu faradan taqishadi. Nomi amerikanka deyiladi. Bilizni farasi lupali bo'ladi, dalnisi abishni bo'ladi. Gabarit yoqqanda sarv joyi yonib turadi. Bu farani narxi hozirgi kunda 265 dollar. Agar salondan chiqqan yangi avtomobil bo'lsa, zaminga 220 dollar bo'ladi. O'rnatib berish xizmati 100 ming so'm. Lampochkalari Adelni sotiladi. Iminni bu mashinaga donasi 20 ming so'mlik lampochkadan 4 dona qo'yilgan. Menimcha tushunarli bo'libdi hammasi. Xo'p, saloniga kelsak, o'zi mezigar o'rnatildi bu mashinaga. Medigar 905 modeli ishlashi yomon emas, yaxshi medigarlardan. Ochadi, yopadi. 3-chi knopkani bagajni bosadigan knopkani bossa, ushlab tursa bagaj ochadi. 4-chi knopka shu kalit tirasini bor, ushlab tursa zavodit qiladi. Ko'pchilik bu mezikarlarni tushunadi. Podrobniroq gapirib o'tirishim shart emas. Hozirgi kunda bu mezikari narxi 75 dollar, yangisi, kachistvasi srednisi 75 dollar, kachistvasi sal pastroq 65 dollar, kachistvasi eng yaxshisi 115 dollar turadi. Gentra avtomat korobkaga o'rnatib berish hozirgi kunda 130 ming so'm. Tablo pastretkalari qilingan bu mashinaga. Polni salni asishinasi oq qilingan, rullari ham mana oq yonadi, podsvetkalari o'chirib, yoqib ko'rsatib beramiz. O'chdi. Tablosi o'chirganda o'zi sekin o'chadi. Birinchi orqadagi sifralar o'chadi, keyin strelkalar o'chadi. Yoqqanda ham sekin yonadi. Tablo podsvetkalarini qilib berish hozirgi kunda ko'pchilik shu Gentra avtomobilini olib chiqqanda o'zini radnoy magnitofonini oq qildirishi yoki ko'k bo'lsa ko'k qildirishni xohlashadi. Magnitofonlari bilan birga qilib berish hozirgi kunda 600 ming so'm. Tablo podsvetkalarini qilish xizmatimizga 3 yil kafolat beriladi. 3 yil ichida o't-bo'ti pirillab qolsa, yonmay qolsa bepul almashtirib beramiz. To'rtta salondagi shu oynani ko'tarib tushiradigan knopkalari ham patset qilingan.
tablo haqida ma'lumot berdik. Soatlari oqartirilgan. Butlari ham oppoq qilib yonadigan qilingan. Malibu 2 avtomobilni rul o'rnatilgan. Rulli narxi hozirgi kunda 125 dollar, o'rnatib berish 150 ming so'm. Polni salon matoy akvaprint qilingan. 7 ta detal endi. Polni salon deganda sal boshqacha bo'ladi. Polni salonga bundoq seri joylari ham kiradi. Bunda 7 ta detal akvaprint qilingan. Akvaprint 7 ta detali zaminga 500 ming so'm hozirgi kunda, o'rnatib berishi 80 ming so'm. Magnitofon o'rnatilgan, 725 BT eng oxirgi rusumdagi pioner magnitofonlardan bittasi. Bu magnitofonni afzallik tarafi boshqa pioner magnitofonlarga nisbatan shu Play Market App Store'dan именно shu pioner magnitofonga mo'ljallangan programma bor. O'sha programmani skachat qilib ishlatsangiz, Karazera magnitofondagi konsertni zalga o'tkazish tizimlari ham bor. Navigatorga kirganda ko'pchilik shu navigator yoqib telefondan ishlatsa, kolonkalardan ovoz chiqmaydi. Bu magnitofonda kolonkalardan ham shu 500 metrdan keyin o'ngga, ya'ni ruscha gapiriladi navigatorda. O'ngga, chapga, o'ngroq, chaproq degan so'zlar kolonkalardan eshitiladi. Magnitofonni narxi hozirgi kunda 135 dollar. O'rnatib berishi faqat magnitofon bo'lsa 50 ming so'mga o'rnatib beriladi. Yetarlicha ma'lumot berdik degan umiddamiz. Mana zadniy yurganda shu eski shu video naблюдениyadan orqaga yurganda orqani ko'rsatadigan bu narsani narxini o'tib o'tdik. Narx-navolani har doim endi etib ketishga harakat qilamiz. Kuzatuvchilarga rahmat. Yaqinlarga, qiziquvchilarga tarqatsangiz xursand bo'lamiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilab qolamiz.